Mana ustalarimizga Muhammad Qodirjon ko'rilishi nima ekan? Acaba ko'raymi? Bismillahirrahmanirrahim. Nima ekan bu? Shashlik. Shashlikmi? Shashlik. Ustalarimizdan ajoyib bo'lib. Bir, iki, üç, dur, bir. Hadi 60 ve 70 siz o bizlerde umur yaşımız şunaka iken. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuh. Muhterem Aziz İqraus kanalını kuzatayotgan aka ukalar, opa singillar, yaqinlardagi ve olislardagi Allah azze ve celle'nin irkatoy bugün bandalari, Allah barchalarini razı olsun. Yana Allah azze ve celle bütün mümin musulmanlarını katarda sizu bizlerini hem sıhhat salamatlikte, tinchlik hatırcamlikte güzel bir tonni karşı alışlığına nasip etti. Bana bunga şükrana tarikasida bugün ham işimizni 8 cennet darvozasi yoxud yetimlarga uy degan mavzu asnosida mana bu proyektimizga yetib keldik. Ana ungacha ancha ishlarimizni tashkillab oldik. Mana ustalarimiz ham choylarini erta saharda ichib mana ishga tushdilar. Xolasa biz ham o'sha g'isht tashishlik uchun kamazlarni va insonlarni yollanma ishchilarini band qildik. Xudo xolasa duo qilib turasizlar. Bugun yaxshi natijalarga erishamiz inshaalloh. Alloh barchalaringizdan rozi bo'lsin. Azizlar, mana ko'ryapsizlar, ikkita guruh ustalarimiz, ikkita betonchi ustalarimiz astoydil jiddiy jahd qilishyapti. Alloh ularga kuch-quvvat, shijoat, g'ayratlarni ziyoda qilsin. Xudo xolasa bugun yaxshi natijalar bor. Alloh barchalaringizdan rozi bo'lsin. Bizni kuzatishda davom etinglar. Bismillahirrahmanirrahim. Mehribon Rabbimiz. Hac oylarda turibmiz, fazilatli kunlarda turibmiz. Mana bu yetimlar uyiga, bu birodarimiz qancha kunlardan beri mana ustalarimizga eng ulug' ne'matlardan sanalgan non ne'matini hadya qilyaptilar. Ishlariga, kasb-ukollariga, omonchiliklarga o'zing fayz ber, o'tganlarni rahmat qil. Yomon nazarlardan panohingda saqla, oilalarga tinchlik, xotirjamlik ne'matingni ziyoda qilgin, rahmatga. Yaxshimisiz? Xohlayapsizmi chaqirib? Xizmatlar bo'lyaptimi? Barakalloh, Alloh ziyoda qilsin. Rahmat sizga, kattagina Alloh rozi bo'lsin. Barakalloh, mazza qilyapti, rahmat. Sog' bo'lsin, rahmat sizga. Ham bo'lmasin. Ha, rahmat, Xudoga shukr. Demak, rozi bo'lsin. Ha, quvvat bersin, charchamanglar. Bir tur çıkarttığa gel.
Zor. Zor orası. Yer geçiyor orası. Mene ustalarımızga Muhammed Kadircan kurileçini mi yegem acaba çoraya mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ne mi yegem bu? Şaşlık. Şaşlık mı? Şaşlık. Salarınızdan ca acayip bu bakıl yaptı ve tımma yaptı. Bu mene karanlık. Iskın yegem şaşlık. Tekdiyasın değil mi? Şaşlık mı? Somsa yegem ha? Yani. Acaba bir rahmet. Nima niyat maqsad taqiga musa niyat maqsadi yetsin. Allohim savdolariga baraka bersin, kashmakarlariga ham baraka bersin. Hamisha yaxshi kunlarda elga, yurtga xizmat qilib yurishaversin, sog'-salomat. Ani hurmatli obunachilar, kelinglar mana somsa, shashlik issiqqina ustalaridan biriga birgalikda shodivon boshchilik. Shomat qada sen ham chiqqin endi tepaga. Issiqlikni ham qo'l ko'kiradi endi. Rahmat. Rahmat kes oğlum. Rahmat rahmat ha. Sağ ol. Hurmatli obunachilar, Abdulhakim ham duo qilyapsizlar. Hali g'ishtni urib yetdi.
tükenmezden bizden bana şu ağa geldi, bu ağa geldi, bana kumlarla bir Türk işi başladı. Yani kan çekerek olsa özüm hakkıyla iş yaptı, bunlar da hakkılarken dua etmezler. Allah razı olsun. Geçmişteki sen şeref, sağ olsunlar. Salam olsunlar. Seçeme yansın mı? Seçeme yansın mı? Hey! Ana Avstraliya yapı, ya bizi korup durgan bu ses. Jonat kampulüz ya, nasıl hula alıp gelip, maraziyevi ki koyumuz diyoruz, üstüle gibi bir yapıyoruz. Allah sana razı olsun. Bugün son nezdar yoğundu kabul olsun. Muhterem aziz aka ukalar, opa singillar, mana ko'rib turibsizlar, ish jarayonlarimiz ketyapti. Endi hozir tumanda axtari, Axtabog'da, Sherali bog'da men to'xtamasdan daraklayapmiz azizlar. Ustalarimizda daragi yo'q, hasharchilarimizda ham daragi yo'q. Mana kecha bir amallab mana bu joyda o'zimiz yuklab berib bo'lsa ham transport topa olmay mana shuni eplaganimiz shu bo'ldi. Endi telefonlashsak hamma ustalar band, hammalari va'da qilishgan. Sababi bu yilgi yilimiz o'tgan yil bu darajada bo'lmagan edi. Mana xabarlaring bor. G'ishti narxi ham, urush narxi ham juda ham arzon edi. 120 dan urdirib turdik. Mana Asqar bo'g'ani uyini ko'rgansizlar. Yaqindagi jarayon 120 dan urdirib turdik. Endi hozirga kelib endi aytib bo'lmaydi-yu buni. Nimada ayta olmayman, keyin aytib beraman. Chunki ustalar bizni ko'rib turgan usta, "Ha, mana shuncha bo'lib ketibdi" deganda degan fikrga bormasin. Mayli o'shanday bo'lsa ham ustalarni topishga harakat qilyapmiz, lekin hammalari band. Birinchi sababi Rossiyaga ko'p ketgan, Qozog'istonga ko'pchilik chiqib ketganmiz tumandan, yaqin atroflardan va Qirg'iziston Respublikasiga ham chiqib ketgan. 3ta asosiy respublika: Qozog'iston, Qirg'iziston va hamda Rossiya davlatiga juda ham ko'p mana shu atrofdagi azizlarimiz chiqib ketishib qolgan. Tirikchilik sabab hamma mayli, ular rozi bo'lsin. Lekin qolgan ustalar ham mana shu o'zimizning tumanimizda 31 ta ko'p qavatli uy qurilyapti, juda katta jarayon. 3,5 mingta usta o'sha joyda kechasi kunduz ishlayapti. Kechasi kunduz shu tumanimizda o'zi 3,5 mingta ustaga ish bor. Oddiy loy toshib bersa ham o'shalarga ham ish bor. Shuning uchun usta topishlik masalasi juda ham og'ir bo'lyapti. Qolganlari o'sha bitta olgan bo'lsa yana bitta chiqyapti. Endi ilojsiz kutyapmiz. Agar bizni kuzatib turgan shu yaqin atrofdagi azizlarimiz bo'lsa, mayli bir kunga bo'lsa ham g'ish urushlikka kuch yetadigan bo'lsa, mana shu ishni boshlab qo'yganimizda, hech bo'lmasa mana shuni bitirib olganimizda ham juda ko'pchilik taklif qilyapti. Mana shu bittasini bo'lsa ham bitirsangiz, mehmon kelgan. Uni o'ylab turibmiz. Rejalar hammasi juda go'zal rejalar bor. Faqat unga hali etgan tomosha qilganda juda fikrlar zo'r kelaveradi. Mana bu joyga tushganda boshqa dunyoga tushib qoladi. O'shaning uchun kechasi bilan o'ylanib chiqyapman. Kechasi ham bitta odamga gapirib turib ham to'g'risi o'ylanib qolyapman, tinchlikmi deysa keyin fikr ketib qolyapti. Go'yoki boshqacha xayolga borishib ham qolyapti. Sabab tashvish hozir rosa katta bo'lib ketdi. Bu yil Allohning qattiq sinovi keldi. Hamma tomonlama sinovda turibmiz. Boshqa tomonlardan ham sinovlarimiz juda kuchli. Shuning uchun azizlar, to'g'ri tushunasizlar, qo'limizdan kelgancha harakat qilyapmiz. Ko'pchilik kommentariyaga yozyapti, guruhlarni ko'paytirish kerak. O'zimiz ham xohlaymiz, 1000 ta odamni tashab qo'ysak ham ishi bor, 1000 ta odamga ham kerak bo'lsa boshqarishga qurbimiz ham, kuchimiz ham yetadi, aqlimiz ham, ilmimiz ham yetadi. Faqat o'sha odamni o'zi yo'qda. Qani endi 1000 ta odam mana shu yerda ishlasa hammasiga ish topib berardik. Vallohi Alloh nomiga qasam aytaman, topib berishga kuchimiz yetadi, iqtidorimiz ham yetadi. Hammasini ish bilan ta'minlab qo'yamiz. Faqat qani o'sha odam. To'xtamay ishimiz o'zi ustani qidirish bo'lyapti. Mana kunduzi bilan bu joyda qilib, mana yana xafa bo'lishyapti. Video
nimaga kechib ketdi? Sababi bor buni ham. Kunduzi bilan ko'rdilar. Xuftongacha tinim bo'lmadi bu joyda. Haligi bolani ham kecha yetim bolaga o'xshagan yigitni borib uyini o'rganib keldik, lekin o'rta me'yorda bemalol o'zidan tirikchilikni qoplaydigan darajada ekan. Shuning uchun nima qilmadik? Sharoitlarni o'rganib keldik. Yaxshi yashaydigan xonadon ekan. Keyin dadasi ham o'lmagan ekan, opoqsi o'rgan ekan, ajrashgan ekan. Shuning uchun yetim deyishlik ham noto'g'ri. O'shaning ko'zim bilan borib ko'rib kelay dedim. Bunaqa ishlar juda ham ko'p, azizlar. Vaqtda oilaviy ajrimlar bo'lyapti. Unga ham aralashmasak bo'lmaydi. Tinim kecha va kunduz tinimsiz ishlanyapti endi qo'ldan kelgancha. Faqat bu hammasi Allohning huzuridan kelar ekan. Najotni ham Alloh berar ekan. Mana shuncha usta ishlashlikni o'zi hozirgi kunda jasorat. Bir dona ustani ishlashligi o'zi hozirgi kunda qahramonlik deb o'ylayapman, chunki hammasining va'dalari bor. Shuncha azizlar, endi sabr bilan harakat qilaveramiz. Mablag'iga kuch beraveringlar azizlar, sizlardan yordam, to'xtovsiz mablag' bilan yordam qilib tursa, kimda kuchi yetsa, xudo xolasa ustalar ham yopirilib ketadi. Endi ko'pchilik pul bermaydi-da bular degan tushuncha ham bo'lishi mumkin. Har doim bular arzon narxga ishlatib, ehsonga ishlatib o'rganib qolgan degan tushunchalar ham bo'lishligi mumkin. Endi hamma tomonning hisobini olaylik, to'g'ri. Boshqalardan ko'ra biz aytamiz, hammaning ehsoni bo'ladi. Ha, siz ham ozgina ehson qilsangiz hech narsa qilmaydi deb, to'g'ri. Misol uchun 150 dan urdirib turgan bo'lsa, 120 ga tushiramiz. To'g'ri, bu narsalar bor narsa. Chunki biz o'zimizga qildirgan, o'zimizga bo'lsa 150 desa 170 dan urib beraveramiz. U muammo emas. Chunki hamma o'ziga qilsa muammo yo'q. Lekin bu shuncha odam, shuncha yetim bolajonlarimizni, kelajak avlodlarimizni haqqi bo'ladi. Shuncha azizlar, sizlardan iltimos. Mana shu fikrni to'la fikr bilan asoslangan gap yozilsa, yaxshi maqsadga muvofiq. Shunchaki kommentariyani to'ldirib, odamning kayfiyatiga ta'sir qiladigan gap to'g'ri emas-da, chunki bu yozgan ishlarimizga ham qiyomatda javob beramiz. Ba'zi birlar aytayapti, villa qurish kerak, 4 qavat deb. Qani o'sha pul? Villa qurish oson narsa emas, o'zi bir qavatga ham dod duvoryamiz hali. Hali birinchi qavatni tugatalganimiz yo'q, villa og'da tursin. Shuncha yana ham Alloh barokatini berib, ehson bilan shunchalik darajaga turibmiz. Bir fikrni berishdan oldin dunyoda eng oson narsa maslahat dedi. 20 ming dollarni shunday jo'natib turib, mununaqa qilsin desa yarashadi bu ishlar. Endi bu fikr ekanda buni qilish kerak, maydoncha qilish kerak, falon narsa qilish kerak deb shuncha qiynalib, vatanidan, oilasidan uzoqda yashayib turgan ayol boshi bilan pul jo'natishyapti. Bu vijdonimiz qiynalib ketadi bizda, azizlar. Bu fikr beryap turgan iltimos, fikrda unaqa qilish kerak, buna qilish kerak deyish to'g'ri emas u. Bizda ham aqlimiz yetadi. Mana qurilishdan ko'pchilik tushunmaydi, tushunamiz qurilishni. Yaxshi tushunamiz tushunganda. Ilojini borcha orzam bor. Mana hozir to'g'risini aytsak, hammom qilmayapti. Nimaga qilmayapti? Nimaga ochiq oyvon qilyapmiz? Buni fikrini bilaylik-da. Bitta hammom 30 millionga bitadi. Mana hisob kitobni tashlanglar, men o'zim tashab beraman. Arzon narxda bitiraman desa, bitta hammomcha 30 millionga bitadi hozirgi sharoitga. Unga bizda hozir kanalizatsiya yo'q, uni 3 tadan quvur tashash kerak, boshqa qilish kerak, turba qilish kerak, ariston kerak bo'ladi, kafel kerak bo'ladi. U oson narsa emas, plastik kerak bo'ladi, pishgan g'ish bilan uriladi hammom. Xom g'ish bilan bo'lmaydi, armatura tashlanadi, unaqa sesma tashlanadi tepalariga, juda qiyin masala bu. Shuning uchun to'g'ri tushunaylik, biz imkoniyatimiz darajada, xudo xolasa bu yigitlar o'zlari hozir uysiz yashayapti. Bu katta ne'mat, 3 ta uyli bo'lib o'z vatani, o'zini shunday icha atrofi o'ralgan joyiga ega bo'lish bu katta bebaho ne'mat, shunga ham dod devorlar. Bir xonada yashayap turganlar bor, azizlar. Shuning uchun to'g'ri tushunaylik. Imkonimiz bo'lsa, xudo xolasa sekin-sekin qilib ketaveramiz. Hozir juda ham xajolatga qo'ymanglar. Chunki biz sizlar o'ylagan narsani 100 barobar o'ylab turibmiz-da. Bu narsalarni aytish bir ikkita odamlarga taalluqli. Lekin azizlar, xuddi biz hech narsa qilmay, yallo qilib, xatim-mahatim, to'yma-to'y yurib, boshqa narsa qiyurgan odamga o'xshatib qo'yapti ba'zi bir odamlar. Hech narsadan xabari yo'q o'xshatyapti. Mana aytyapmiz, kechasi va kunduzi. Ishonmasangiz tekshirib ko'ringlar. Fikri zikr shunda bo'lyapti. Usta izlash bilan kunimiz o'tyapti. Mana ko'ryapsizlar, yig'lab ham chaqirdik, boshqa ham qildik. Nasib qilgani kelyapti. Lekin biz ham xalqni to'g'ri tushunamiz. Imkon qadar pulni tejak deb qattiqlik qilyap turgan bo'lsak, mana shu yetim bolalar uchun talashyapmiz. Qattiqlik qilyap turgan bo'lsak, shu yetim bolalarga hanna bo'lsin deyapmiz. Ustalar narxini pasaytirib turgan bo'lsak, shular uchun bo'lsin deyapmiz. Hasharni tashkil qilyap turgan bo'lsak, hanna bizga shu mablag' qoladi, uni o'rniga o'sha ustaga beradigan pulni salgina bo'lsa ham
bitta to'sin kelib qolsa ham bizni foydamiz deyamizda azizlar. Shuning uchun mana dasturxon hozir o'zimiz yonimizdan qilganimiz. Alhamdulillah ehsonlar kelyapti. Boshqa bo'lyapti. Mana qo'ylar so'yilgan. Qurbonliklar qilingan. Mana muzlatkichimizga bosib harakat qilyapmiz. Shuning uchun azizlar, imkon qadar bu masala hamma kim boricha harakat qilinaversa xudo xolasi yaxshi bo'ladi. Endi bizda kechikishga hozir haqqimiz yo'q. Shuning uchun bizni ko'rib turgan azizlarimiz bo'lsa, shu tumanimiz atrofida, viloyatimiz atrofidagilar bo'ladigan bo'lsa, bir kun bir kundan ustalar ishlarini to'xtatsa hech kim hech narsa demaydi. Bir kunga dam olamiz deganlarda mana shu joyga haqiqatan dam olasizlar, suhbat ham eshitasizlar, birga saflaringda loy olib ber desanglar, loy olib beramiz, g'ish ur desanglar, qo'limizdan kelsa uramiz. Qo'limizdan kelgancha sizlar saflaringda turamiz. Faqat bizga hozir ishchi kuch kerak bo'lyapti, ustalar kerak bo'lyapti. Shuning uchun aziz aka-ukalar, mana shu atrofdagilar bizni kuzatib turganlar, bir kun harakat qilib yuboraylik, mana shu imorat bitsin. Ustalarni kutib, bo'shashini kutsak qachondan beri kutyapman? 10 kundan beri kutyapmiz-da. Hammaning o'zini ishi bor, hammaning tirikchiligi o'ziga yarasha. Shuning uchun to'g'ri tushunib, mana shu atrofdagi azizlarimizdan iltimos, mana qo'ldan kelsa shu g'ish urushlik qo'lidan keladigan bo'lsa yo loya berish ham qo'ldan kelsa, bizga hamma odam ko'paysa, biz ishimiz oldinga yuradi. Ikkinchi masala, hozir sementimiz tugab boryapti. Mana sementga aksiya e'lon qilganmiz. Shu sementga, shog'olga, mullajonni nomerlarini chiqarib qo'yganmiz. Hozircha u darajada murojaat bo'lgan yo'q azizlar. Shu shog'olda alohida bizga bildirmasdan ham mayli, o'sha shog'olga o'zlarining kelishib ketsalar ham bizga ancha foyda bo'ladi shu masala. Keyin bizni yaqindan kuzatib turgan fermer akalarimiz, dehqon akalarimiz, hamma tomorqasida qishloq sharoitida 2tamida, 3tamida teray bo'ladi. Shuni Alloh yo'lida shu yetimlar uchun bunaqa imkoniyat kelmaydi. Agar ota-bobolarimiz davri bo'lganda hammasini kesib berib yuborardi. Ota-bobolarimiz davri bo'lganda shundaycha har qanday ish tashab turib, mana shu joyga kelib turib xizmat qilgan bo'lar. Biz o'shalarni farzand nabiralarimiz. Jon akalar, ukalar, sizlardan yana bir bor iltimos qilaman. Shu teraydan bittadan to'plab turib, shunday jamlab turib shetga olib kelsak ham bo'ladi. Juda yaxshi ish qilgan bo'lamiz. Hozir mana vaqt o'tyapti. Ho'l bo'lib qoladi. U darajada qurimaydi, aytgan natija chiqmaydi. Shuning uchun hozirdan bir harakat qilaylik. Alloh berib, kimdadir 50 gektarga fermerdir, kimdir 20 gektarga, kimdir uyini izbirlarni qirg'og'iga ekkandir. Mana shu ham Allohning mulki-ku. Baribir ushurini ham beramiz-ku azizlar, undan bitta ushurini beramiz. Shu hozir fursati bo'lib turib, ushur degan niyat bo'lsa ham mayli, boshqa bo'lsa ham mayli, shuni to'plab turib azizlar, mana shunga boshlaylik. Ko'pchilikka nima endi bir donadan terak. Azizlar, og'ir bo'lmaydi. Strapilar bo'lsa ham mayli, to'sinlik bo'lsa ham mayli, xorilik bo'lsa ham mayli, qanaqa terakka imkoniyat bo'lsa mayli azizlar. Ash terak ham ko'pchilikni nazoratdan chetda qolib ketyapti. Vassalik bo'lsa ham hatto mayli. Ishlaydi, bu joyga ishlamaydigan narsani o'zi yo'q. Uni ham million pulga olmaymiz-da, mana shu bizga ancha foydaga qoladi azizlar. Shu yaqin atrofdagilar yana bir bor harakat qilaylik. Yana shu yaqin atrofdagi azizlarimiz, opa-singillarimiz, sizlarga ham xizmat bor. Mana shu yaqin atrofdagi yashayib turganlar bo'lsa, xo'jayinlaringiz bordir, yo akalaringiz bordir, yo farzandlaringiz bor, o'shalardan chiqarib bir 4ta bo'lsa ham qatlama. Yoki bo'lmasa somsa bo'ladimi? Nima qo'llaringdan kelsa, ana shuni bir chiqarib tursalaring, biz ancha mablag'dan tejaylik, mana ustalarga choyga o'ylanib qolyapmiz, nima narsa beramiz ekandir. Shuning uchun shu masalalarda ham bizga hammani yordam kerak. Qarilarimizni duolari kerak. Qarilarimizdan ish talab qilmaymiz. Qarilar kelsinlar, duo qilib bersinlar. Ayollarimiz bo'lsa dasturxonlari bilan mana shu uylarni obod qilsin. Kuchi borlar kuchi bilan, hunari borlar hunari bilan, mablag'i borlar mablag'i bilan, teragi borlar teragi bilan, kamaschilarimiz shag'ala bilan, boshqa va hamma o'zini qo'lidan keladigan ishga astoydil bo'lsa, xudo xolasa bu 8ta uy emas, 80ta uyni ham bitirib qo'ysak bo'ladi. Faqat mana shu masalada ozgina be'tiborlik qilyapmiz azizlar. Bu dunyo o'tkinchi. Alloh taolo aytgan kitobida: "Sabiqu ila mag'firatin mir robbikum va janna." Sizlar musobaqa qilinglar, deyapti. Ila mag'fira, Robbingizni mag'firatiga. Va jannatin, va jannatga musobaqa qilinglar. Ana musobaqa jannatga qarab bo'ladi. Kimdir bitta g'ish qo'ysa mana shu joyga, mana bittagina g'ishni mana shunday qilib ehson. Misol uchun aytaylik, 200 so'm yo 300 so'm turadigan xom g'ishni ana shu mablag'ini berdi. Yana kimdir shu g'ishni mana shunday qilib turib, mana shu joyga bitta qo'ydi. Ikkita odam jannatdan bitta qasr
qo'lga kiritayapti. Azizlar, Allohning rahmatini qarang. Ana shunda musobaqa qilinglar deyapti. Sabiqu deyapti Alloh taolo. Musobaqa qilinglar deyapti. Musobaqa mashina minishda bo'lmaydi. Musobaqa u imoratlarni qurishlikda bo'lmaydi. Musobaqa u maishatlarni tog' oldi hududlarga borib olib yotib bir hafta bir hafta yotishligi bilan bo'lmaydi unaqa musobaqa. Yoki zo'r-zo'r taomlarni yeyishlik bilan, kim ko'p yeyishlik bilan musobaqa bo'lmaydi. Musobaqa faqat Alloh azza va jallani jannatiga bo'ladi. Chunki bu dunyoda hammamiz o'tib ketamiz. 40 yil yasharmiz, 50 yil yasharmiz, baribir tugaydi bu dunyo. Demak, biz uchun musobaqa mana shu yetimlarni uyiga, "Ey Robbim, men bitta g'ishni mana shundoq qilib qo'yganman, ey Robbim" desak, Alloh azza va jalla shu ishimizga shoyat gunohlarimizni kechirib yuborsa. Shoyat Robbim, mana shu holatda haqiqatdan ham shu milliard odamni ichida, million odamni ichida sen borgan eding. Bir kun o'sha joyda o'tkazgan eding. Hech bo'lmasa bitta qumg'onga ustalar uchun choy quyib bergan eding, qaynatib bergan eding desa, shoyat Alloh mana shu ishimizni Alloh dargohida qabul qilib qolsa. Aslida bunaqa imkoniyat bo'lmaydi. Mana sizlarga aytadigan bo'lsak, bir go'zal qissa keltiriladi. Bu qissa hayotiy bo'lgan voqea. Oldin podshohlar ham Allohning masjidini qurgan. Mana birinchi dunyoda eng savobi ko'p amallarda bilamizmi? Yetimlarga uy qurish birinchi o'rinda turadi. Bundan ortiq uy masjiddan ham a'lo turadi-da, yetimlarni boshini silash, hatto yetimni boshini silab, egniga kiyim kiydirib qo'yish ham jannat deyilganda. Agar bunga imkon bo'lmasa, yetimni og'ziga luqma yedirib qo'yish ham jannat deyilgan. Agar bunga ham qodir bo'lmasa, quruq bo'lsa ham boshini shunday silab qo'yish ham jannat deyilgan. Rasululloh alayhis solom men jannatda birga bo'laman deb barmoqlarini yopishtirib ko'rsatganlar. Endi uy qurishlikda tasavvur ham qila olmaymiz-da. Yetim bolalar uchun uy qurishlikda bu tasavvurga sig'maydi bu. Mana birinchi o'rinda yetimlarga boshpana qilishlik birinchi o'rin tursa, ikkinchi ko'pchilik foydalanadigan yo'l. Ko'prik. Chunki odam hojati bor o'sha joyda o'tadi. Ko'prikdaqa savobli amal bu. Rasululloh alayhis solom 7 ta sadaqa jariyalarini bittasiga ko'prik va suv deganlar. Mana shuni bittasi ko'prik. Ana Xudo xolasa ko'prik ham quramiz hali. Ki mana shularning ichida yana masjid ham bor. Masjid ham eng savobli ishlardan. Endi qaraylik. Oldin qadim podshohlarda har bir imkoniyati bo'lganda bitta masjidni o'zini yonidan hisobidan qilgan ekan. Hech kimni qo'shtirmagan. Hatto ustalar misol uchun 100 tangaga ishlaydigan bo'lsa 1000 tanga berdirgan. Nimaga og'rinib qolmasin, savobi unga o'tib ketib qolmasin. 10 barobar haqni ko'p to'laganda podshohlar. Ana shunda bitta podshoh masjid qurdiribdi. Masjid qurdiribdi-da hech kimni aralashtirmadi. Bironta insonni aralashtirmadi. Ana shunda tushida tush ko'rib o'sha masjid topshirilganda bu yog'iga podshohning ismi ham yozilgan ekan. U tomoniga yana bitta ayolning ham ismi yozilgan ekan. Bitta ayolning ismi yozilibdi. Hayron qolibdi. O'sha ayolning ismini yodlab qolibdi-da vazirlarga aytibdiki, "O'sha palonchi ayolni menga topib kel. Palon mahallada yashar ekan. Shunda ko'rdim. Haqiqatdan ham topib kelibdi. Bechora ayol qo'rqqan. Nimaga unaqa bo'ldi ekan deb xazina bonni ham chaqirib, bironta tanga yo birorta kumush tangami, ozgina narsa bo'lsa ham aralashganmi? Mendan boshqani mablag'i shu masjidga aralashganmisa yo'q" debdi. Hech narsa, hatto ustalarga ham 10 barobar haq to'laganmiz. Samovarchilarga ham, povarlarga ham oshig'i bilan to'la. Podshoh olam, sizdan boshqa hech kimda bu joyga hissasi qo'shilgan yo'q deganda kampirdan so'rabdi. "Qanday seni jannatda qasring bor, noming senga yozilgan" deganda, "Ey podshoh olam, qarasam juda ham bir chiroyli masjid qurilyapti ekan." Sekin so'radim. "Kimniki bu?" desam, "Kim quryapti?" desa, "Podshoh quryapti. Hech kimni ihsonni qabul qilmayapti" deyishdi. Qarasam ustalarni juda ham ustalar shijoat bilan ish qilyapti ekan. Lekin shunday qarasam, ustalarning eshagi, ya'ni minib yuradigan markab endi eshak bo'lganda o'sha paytda hozirga o'xshagan mashinalar bo'lmagan. Shu ustalarning eshagi suv chanqab qolgan ekan. Chanqab qahri nihoyatda qaqrayotibdi-yu, lekin 1 metr narog'da bitta chelakda suv turibdi. Shu intilyat qo'lidan kelgan. Meni ishim shu ham ustalarni Alloh azza va jallaning xizmatini qilyap turgan, Allohning baytini chiroyli qilyap turgan ustalarni eshagi, "Ey Robbim, meni ham noumid qo'ymagin. Shu
Padişah kılıyıp dururken savaptı mingeyen bergen deyip durup bir metreden ap şu eşeği de suvarıp koyuken de benim işim şu halas deyken de Rabbim keremim ne kadar büyük. Ben padişah bulup kolumdan ki kendi şu kıyken bulsam menden kura savaptı bana bu kıldı. Çünkü imkaniyatı şun yere şeydi. Şunun için azızlar hemen imkaniyatı bir kıl bulmayın. Kimdir bana şu coyge kere bitti kışa verseye bana şu katta savap. Kimdir ustalar şu işle yaptı deyip durup kumkanda çayda kaynatıp verseyem savap. Anetler tozup gitti, süpürüp koyuyla, mehman kep gitti, bizim bitti savab. Azizler, eğer usta olsa her bir narsanın zekatı var. Azizler, ustalar diye bana Risalesini hazır koyup ustalar düşünme yaptı. Yaşılab ustazlarınızdan bir soru var. Ustalar gen, dua beri yaptırken de Risalelerini örgütlerdi. Ne mi degen? Sen usta olup halka hizmet kıyanında bala kazalar, şikestelilerde kaytaradı. Ne mi kaytaradı dese, birinci orunda halkı narazı kımak. Eğitilgen puldu kette ne mi kıvarmak. İmkan kadar kıynalgeller bulsa sel yardım kıyan dediğin Risaleleri bulat. Beva beçaralarga kolundan kese azgına hizmet kıpoydu. Her bir narsan zekatı bulat. Hüner diyem zekatı var azizde. Usta olup halka anasını kıpoyuldu mu? Bir günge tohtatıydı, bana münaka imkaniyet bulmaydı ki. Bir gün şu usta menden zekat, şu ustazım şunaka digen idi. Risalemizde şunu deyken, bu ahir bu peygamberlerdi kesbiyken, İbrahim aleyhisselam, Muhammed aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellemdi kesbileriyken, ustaçılığıyla şugulları, peygamberlerde hakkıya hıyanat kımaydı. Kolumdan ki geldi şuyken, şunu deyken, hüner verip dedi, bir günden eğer usta azizler, bizde eşliyat durgeliler, bir günge tohtatın köpkemez. Üdeye geler yem yaş çünadı sizde. Şunca kütken bir günge tohtat durup dem olamızdı, maşucuğu yekip, bir gün hünerlerini kursa sizler hiç narsa kalmaydı, halka hiç narsa mez. Biz sizlerge bira işle vereyim diganımız yok. Çünkü azizler, bizde doğru çüngen bu sizlerin, iltimas irtiden uzgarış bu sizlere hiç kim kime yaptı. Bana o keçe ata hallarınızı vurup gitken kış, o şey halette katıp kaldı. Yani biz ustalarda kütüydüken bu sayı ula boşamaydı. Kete uğradı. Bugün ertege yana başkası yana nimaklamandıysa onun trakçilikleri şu. Şunun için meyle ular diyen doğru düşünemiz. Bu imkaniyet yoktu. Bir günge. Bana her bir siyaset diye bana pahta siyaseti bugün, buğday siyaseti bugün, devletin menfaati için kere bu sayı her kendi iş taşlanadı. Bu şeriat bu. Allah'ın işi bu. Allah'ın işini için bir günümüzde eğer sarf kılalmasak, kıyamette Resulullah Aleyhisselam'ın yüzlerine kararmayız azizler. Ben özümde uyumge çakırganımda meyleydi. Bu yetimlerden uyuyor. Bu joyda yetim balılar, kursan balı bir yaşaydık en joy azizler. Şunun için kelinler azizler ertege, hammalarımız köpeyip, kolumuzdan ki gençe haşardı canlandırıp, ana eğer hami bulamandı gelirler, şu ustalar gel, o şey falanca ustalar işle yaptı kendisi, özlerini taptırım, ana seni bulundu bir ama her bir kışta gel, ana seninle. O şey cahaya barıp 10 bin takış uru bir, ya 20 bin takış uru bir değilik, ana en katta pul, en katta cahaya uğurluyduken ihsan bana şu bulup durup. Çünkü hazırki zamanımızda en kahraman adamdı işi şu. Az da bana, ayağlarımız akıp gitti ya, bütün ömrümüz bana şu usta izleşliği böyle mutip gitti yaptı. Biz hali bana açığını etmemiz bana bizde körüp durgeliler tasdikleydi. Şu yetimle uyu başlangıçtan beri masifke bana Allah'ın özü güvah. O şey masifte gelenem tanalışağıda biran bir namazda bari oku bergen cahim yok. Sebep bana şu cahim bana avarama. En asası işim uşağıda asılıdı. Nemege masuliyet düşünüp durup ben. Daha halesi Allah imkan verse hali devam ettirir ama sızmadı. Lekin bana bu yağmur yağıp kalsa, köz kep kalsa bana bu işler kütüp durmaydı. Kim yana kıynalamız. Şunun için azizler, bir astadil buluyoruz. Hamamız hareket kılıyoruz. Kendiler, Allah'ın berekatı ahalliydi. Allah etken diye, وَعَتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا Hammalarin Allah'ın arkanını mahkem uçluyunlar. Cem halette uçluyunlar degen. Hamamız şeriatta birgeleş uçluyoruz. Tafrika bulursa Allah berekanımızdan apoyar. Bizde özü birleştirip durgen narsa bana şu kaldı. Müslümanlarda birleştireydiğin fakat hayır-i ihsan kaldı. Haşerlerimiz yokup gitti azda. Bunu yan kolundan çıkarmayalık. Bütün dünya mumu Müslümanlar tik ayağda durdu. Opalarımız çıdalmayaptı. O Amerika'dan bulan, Xitay'dan mı, Koreya mı? Onlar çıdalmayaptı. Ayol başımdan bulsayam, erkeği başımdan bulsayam. Musafırda yürüp vicdanları kıynalıyaptı. Kelinle azda bana şu yurtta yaşayıp durgenler şükrana uçun. Ferzant izde aldı da, atana izde aldı da yaşayapsız. Bir gün işimizde hareket kılıyız. Eğer bunun kadir bulmasa bana özüge tok, mablağı barlar, azizler. Ustalar da koluğa pul verin. Ben senden 20 bin tane kışta kabul kovalamam. Ben senden 30 bin tane kabul kovalamam. Ben senden 10 bin tane kabul kovalamam. Koluğa pul verin, ulanam kılıyız. Çünkü azizler bana şu işlerde bir amelge aşırıyız. Hareket kılıyız. Huda halese merre yakın bulalım. Bana şu işlerde başlavasayı bu oldu. Allah biz bilen birge bulalım. Biz de güzel işte azizler devam edinler.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem aziz aka ukalar, opa singillar, Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin. Mana Jizzax viloyatidan bir birodarimiz farzand talabida ekanlar. 800 ming so'm uskartga tashab beribdilar. Yana Qonizordan Nodirbek birodarimiz 50 dollar ehson qilganlar. Yana Rossiyadan bir birodarimiz 8 ming rubl kartaga tashab, ayollari jarrohlik amaliyotiga kirishlik arafasida ekanlar. Bularni haqlariga duo so'raganlar, sog'-salomat jarrohlik amaliyotini mukammal holatda o'tkazib, yana Alloh shifo berishligini Alloh azza va jalla nasib etsin. Yana bu joyga xizmat qila bir birodarimiz mana bugungi kunda to'laligicha vaqtlarini sarf qildilar hamda 1 million so'm ehson qilib ketdilar xizmat qilishlik bilan birga. Alloh ehsonlarini qabul u dargoh aylasin. Muhtaram aziz aka ukalar, opa singillar, mana hozirgacha bugungacha ma'lumot umumiy shu paytgacha bizda Ahadjon Xolmatovich birodarimizning nomiga qo'yilgan sim shu Sberbank kartaga hozirgacha 417268 rubl kelib tushdi. Endi Sherali Maqsudov nomiga qo'yilgan Uzkartga esa 6462602 so'm pul kelib tushdi. Hozirgacha bizlarda qo'limizga ehson qilib shu yaqin atroflardan beriyap turgan so'm 10 million 410 ming so'mda tashkil qildi. Endi Amerika Qo'shma Shtatlaridan va boshqa joylardan nomlarimizga kelyap turgan nomlarimizga chiqarilgan Amerika Qo'shma Shtatlari dollari 3180 dollarni tashkil qildi. Yana yangilik bor, sizlar hozir mana meni ham bankdan yechib keldim. Bank nihoyatda ochiq ekan. Har qanday vaziyatda kecha ololmadik, bugun xudo xolasa mana oldim. Sizlarni guvohliklaringizda ushlab turasiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Avval e'lon qilganimizdek, Amerika Qo'shma Shtatlaridan doimiy bizni muntazam kuzatib, doimo ehson, chiroyli ehsonlari bilan hammamizga ibrat bo'lgan eng yoshi ulug' obunachilarimizdan 77 yoshlardagi hojonamiz borlar. Mana shu kishining qizlari Muqaddas xon opamiz 800 dollar jo'natgandilar. Mana endi fursat bo'ldi, opa oldik. Yana 200 dollarini Kanada davlatidan bir opamiz alohida mana bu nomimizga chiqargan, hammasi bu 1000 dollarni oldik. Demak 4180 dollarni tashkil qildi. Ana hisobati shu. Azizlar, demak bizni kuzatishda davom etasizlar. Yaxshi-yaxshi videolar siz azizlarni talab va istaklaringizda inobatga olgan holatda ozgina bir qiziqarliroq qilib, xudo xolasa ishlaymiz. Kayfiyat endi ko'tarildi. Kayfiyatni ko'taramiz azizlar. Muhtaram aziz aka ukalar, opa singillar, mana ustalarimiz juda yaxshi ishlashyaptilar. Issiq bo'lishligiga qaramasdan mana quyosh botishligi ham sanoqli daqiqalar qolyapti. Shu o'rinda ta'kidlab aytishligimiz kerak, mana qancha ustalarimizni yo'qlab qo'shni tumanistan tumanidan suv va ustalar uchun kerak bo'ladigan qand qurslar olib kelishibdi. Yana bundan tashqari bir opamiz atayna ustalarimiz choy ichsin, xursand bo'ladi deb 20 ta shashlik, 20 ta somsa berib yubordilar. Alloh rozi bo'lsin mana shu opamizdan ham, ehson qilyapti turganlardan ham. Yana bundan tashqari Abdulhay ukamiz qumshuvoqni yaxshi niyat qilib mana bitta katta manda chiroyli qilib qum to'kib ketdilar. Alloh tana jonlarini doim sog' va salomat qilsin. Xudo xolasa mana shu bittasi inshaalloh bizni mo'ljalimizda ikkita uyga bemalol yetadi. Demak 4 ta ana shunaqa katta mashinada to'ksak, bemalol suvoqlari xudo xolasa nihoyasiga yetadi. Yana 3 taga bron qilamiz ekan. Bu tomonlar ham yechildi. O'zim xudo xolasa 4 tasini ham qilib beraman deyaptilar. Alloh rozi bo'lsin bu ukamizdan ham. Alohida duo qilib qo'yasizlar. Endi aksiya ko'p holatga ketyapti azizlar, shoshilaylik. Alloh aytgandek sabiqu ila mafirotin mir robbikum va jannatin arduha ka ardi samai val ard. Alloh aytyapti. Musobaqa qilinglar, bir-birlaring bilan musobaqa qilashinglar. Shunday holatgaki robbilaringni mag'firatiga, ya'ni Allohning mag'firati uchun harakat qilaylik. Hammamizda gunohimiz bor. Gunohlarimizni kechadi nima bilan? Mana shunday xayrli ishlarimiz bilan gunohlarimiz yuviladi. Mana shu Robbimizning mag'firati bo'ladi. Va jannatiga musobaqa qilinglar deyapti. U jannat shunday joyiki, arduha ka ardi sama, yer va osmonlardan ham ko'ra kattaroq bo'lgan jannat. Mana shunga musobaqa qilinglar. Uiddat lil muttaqin, mana bular jannatlar yer va osmonlardan ko'ra
mükemmel bo'lgan cennet muttaqiylar uchun hazırlab qo'yildi deyapti. Demek siz o bizler, mana şu cennetke karab intileylik bizler ne inşallah cennet kütedi. Allah'ın razılığına karab hareket kileylik aziz biraderler keneyler. Az kal yaptı Huda halese. Hem tamamımızda tedbirkarlığı bilen abar edigen bosek. Maslahatı bir joyga koyu edigen bosek. Mükemmel fikirler bilen siz azizler komentar edip yazıp dursaları inşallah cüde güzel bolar. Asasından ya haletler bilen. Şunu şu aziz biraderler, eke ülkeler, opa singiller. Allah barchalaringizga rozi bo'lsin. Endi mana shu rasulimiz sallallohu alayhi va sallam haqiqiy tadbirkor bo'lganlar, haqiqiy savdogar bo'lganlar qisqa umrda katta-katta savoblarni olishlikni bizga o'rgatganlar. Nuh alayhissalomning ummatlariga 1000 yil umr berilgan. Qaraylik-da 1000 yil, 10 asr umr kechirganlar. Boshqa payg'ambarlarga 800 yil, yana qaysidir payg'ambarlarning ummatlariga 500 yil, yana kimlargadir 200 yil. Rasulimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlar, "Mening ummatimda o'rtacha yoshi 60 va 70 oralig'ida bo'ladi" deganlar. O'rtachasi olinadi 60 va 70, siz u bizlarning umr yoshimiz shunaqa ekan. Demak, shunday qisqa umrni ichida azizlar 1000 yillik ishlarni qilib olishligimiz kerak. U qanday bo'ladi? Ana bu tadbirkorlik ishlari yetimlarda boshini silash, qancha dunyoda xayrli ishlar ko'p. Hamma xayrli ishlar o'zini yo'liga. Lekin bitta insonni uyi yo'q yetimlarni kimlardandir turtki yiyip durgan, kimlardandir közüge cavdırap harap durgan, aziz bo'lgan cacci kulçaları bilen, köz yaşlarını artayıp durgan, bu yetimlerini azizler, hamayası uçun, azizler azgine hizmet kıp koysagam, azgine ihsan kıp koysagam, Rabbimiz körüp durup da, bilip durup da, inşallah buna acrını beradi, bunu inşallah bunu mükafatını beradi. Shuning uchun muhtaram aziz aka ukalar, opa singillar, avvalgi harakatimizdan ham jiddiyroq harakat qilaylik. Çünkü kuz o'zini eşigini qoqib kelyapti. Mana oxirgi oyda turibmiz. Bu ham oylar ham tezda o'tib ketadi. Hali bitonimizni to'laligacha o'z holatiga keltirilganimiz yo'q. Shuning uchun azizlar, ustalarimiz ham, yaqin atrofdagi birodarlarimiz ham alohida qo'limizdan kelsa, mana har bir uyda mana 3ta uyimiz hozir tayyor. Xohlagan uyga tushib, ustalarni misol uchun avvalam aytib o'tgandik. Nechinchi yilda tug'ilgan birodarlar, baribir bir joyda o'tirgandirsizlar, mana bu videolarni ham ko'rib turgandirsizlar. Shunda sinfdoshlar birgalashib turib, 10 tamida, 20 tamida bir kunga shunday kelib, baribir ichlaringda 4ta 5tasi usta bo'ladi. Hozirgi kunda alhamdulillah ustalarimiz ko'p. Noldan boshlab qilaveradi. Hamma usta bo'lib ketdi. Mana shuning uchun birorta uyda olib harakat qilaylik, ertadangi qiyomatda yuzimiz yorug' bo'ladi. Robbimizning huzurida darajatimiz ulug' bo'ladi. Bunga ham qodir bo'lmasak, vaqtimiz bo'lmasa, shu 10 ta 20 ta gap jo'ro o'tirib olib turib, hammamiz ko'nimizdan chiqarganini olib turib, mana ustalar uchun yo bitta ustani vakil qilana shuncha urib berasan deb turib qo'liga bersak, bu ham bir tadbirkorlik bo'ladi. Bizga ish tezroq harakat bo'lish kerak. Mana betonlarga suvlar to'xtamay quyilyapti. Rosa qotdi hozir, mukammal holatiga keldi. Hech kim bunaqa e'tibor bilan qilmaydi bu ishlar. Yetimlar uchun mana shunday e'tiborli qilmasak bo'lmaydi azizlar. İnşallah israftan qochgan holatda, lekin mukammallikka qarab intilib, juda chiroyli ishlarni qilamiz inshaalloh. Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin. Biz sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun kommentariyalarda alohida o'z fikrlaringizni izhor qilinglar. Qanday qilsak tezroq ishimiz sifatli bo'ladi? Mana bularga ham alohida bir yechim yetishlikka harakat qilamiz va duolarda hech qachon unutmanglar. Kechayu kunduz sizlarni haqlaringizda duodamiz. Sizlar ham bizni g'oyibona duo qilib turinglar. Bugünlük günde amin dua kılaylık. Mihriban Rabbimiz bana kuyaş batışlık arafasta, alemde zulümat keçesi, kaplaşlık arafasta turup teper verdiğin aciz kollarımızda seni büyük dergahını açtığın umid koyma. Dualarımızda kabul eyle. Bana kança mumun musulman bendelerin, ailesilerden turup, dünyanın turlu kıl memleketlerden turup, şu yetimlerge başbana böyle yaptıken de, uskertge böyle edemem. Ya ki bu masa Sibir bank kartasiga bo'ladimi, ya Hana banka bo'ladimi, ya o'zimizga olib kelgan har qanday ihsonlarni ihson qilguvchilarni bizdan ham ko'ra o'zing bilguvchisan Parvardigona. Niyatlarni ham bilasan, niyatlarga yetkizdirgin. Dasturxon bilan yo'qlayapti ustalarimizni, yo'qlayapti turgan aziz opa singillarimizni ham ihsonlardan o'zing rozi bo'lgin. Xizmatga kelyapti turgan hasharchilarimizni ham, ustalarimizni ham xizmatlardan o'zing rozi bo'l. Hammalarni tanijonlarni sog' qilgin, salomat qilgin. Ichlarida qancha-qanchalari farzand talabida, bularga solih va soliha farzandlarni ato qilib ko'zlarini quvontirgin. Bemorliklarga shifo so'rayap turgan, jarrohlik amaliyotida turgan,
larni ham dardlarga o'zing shifo bergin, sog'-salomat jarrohlik amaliyotlaridan o'tib, yuzlari yorug' bo'lib, shifo topib, sog'-salomat yurishliklarini Alloh o'zing nasib et. Musofirdagi azizlarimizni doim o'zing hifzingda, himoyangda saqla. Yomon nazar, bedavo dardlardan panohingda saqla. Butun dunyoni ellayib turgan bu koronavirus balosini ham tez fursatlarda o'zing tepalarimizdan daf qilginki, toyinki xotirjam senga go'zal ibodatlarda katta jamoatlar bilan juma namozlarini ado etishligimizni o'zing tez fursatlarda o'zing nasibu muyassar ayla va Baytulloh eshigini ham tez fursatlarda ochgin. Obunachilarimiz bilan birgalikda hammalarimiz umra safarlarga, haj safarlarga birgalikda haj ibodatlarini ado etib, hammalarimiz haramda atrofida labbaykallohumma labbay degan mo'tabar kalimani ihrom holatida mana shunday go'zal so'zlarni aytmoqligimizni Alloh nasibu muyassar aylagin. Farzandni tarbiya qilib turganlarga solih va soliha farzandlarni tarbiya qilib qiyomatda jannatda boshlarga nurdan bo'lgan izzat tojini kiydiradigan farzandlar bo'lib kamol topishliklarini Alloh o'zing nasib etgan. Ishlayap turgan kasbukorlar so'rayap turganlarni kasbukorlarga, tadbirkorlarimizni tadbirkorliklarga, dehqonlarimizni ziroatlarga o'zing fayz ber, barokat ber. Halol toyib ne'matlaringda dasturxonlarga serob et. Nimaki ihson qilguvchi bandalarini dillardagi, tillardagi barcha go'zal niyatlardan xabardorsan, o'ylaganlardan ham ko'ra ziyodaroq holatni o'zing yetkizdirgin. Hammalarimizda bir safda go'zal ishlarda jamlading. Jannatda ham Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda atroflarda birgalashib jamlanishligimizda Alloh o'zing nasib et. Va sallallohu ala xayr xalqihi Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajmoin bi rahmatika ya. Muhtaram azizlar, aka ukalar, opa singillar, mana shuning bilan siz azizlar bilan uchrashaydi, ya'ni xayrlashadigan vaqtlarimiz ham o'ta yaqinlashdi. Sizlar o'zlaringizda doimo ehtiyot qilinglar. Sizlarni Alloh yo'lida yaxshi ko'ramiz. Yana siz azizlar bilan g'oyibona diydorlashguncha Allohga omonatsizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.